bo'lishdi. Bu borada o'zi har bir sport turida shafqat qandaydir yangi tadqiqotlar bo'lib turadi. Erkin kurashda ham bo'lar ekan. Qani ko'ramiz qanday tadqiqotlar bor ekan. Assalomu alaykum. Ma'lumki, sohalar taraqqiyotida ilm-fan rivoji o'ta muhim hisoblanadi. Jumladan, sport turida ham. Mamlakatimizdagi sport sohasida yetakchi ilm maskanlaridan hisoblangan O'zbekiston Davlat Jismoniy Tarbiya va Sport Universiteti ilmiy jamoatchiligi aynan sport turi rivoji yo'lida bir qator ilmiy izlanishlar, tadqiqotlar olib boradi. Ushbu dasturimizda erkin kurash turi haqida suhbatlashamiz. Aynan universitetning katta o'qituvchisi, pedagogika fanlari bo'yicha falsafa doktori Sarvarjon Odilov aynan ushbu sport turida o'ziga xos tadqiqotlar olib borganlar. Demak, qahramonimiz bilan ushbu mavzuda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sarvar aka, umuman keling, ushbu ilmiy tadqiqot mavzusi haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalambor, erkin kurash sport turida hozirgi kunda dunyo arenalarida yuksak natijalarga erishdi O'zbekiston sportchilarini o'rni beqiyosdir. Shuni ta'kidlash lozimki, albatta bu natijalarga erishdi soha xodimlari va sportchi va murabbiylar tomonidan tinimsiz ravishda ilmiy izlanishlar olib borishni taqozo etadi. Biz olib borgan tadqiqot natijalarida sportchilarning, erkin kurash sportchilarining koordinatsion qobiliyatlarini rivojlantirish va texnik taktik harakatlar samaradorligini oshirish texnologiyasini ishlab chiqishga va ishlab chiqilgan texnologiyani amaliyotga joriy qilishga harakat qildik. Umuman ushbu mavzuni tanlashga nima turtki bo'ldi? Albatta, biz o'sha oxirgi nufuzli musobaqalarimizda tahlili shuni ko'rsatdiki, sportchilarimizda musobaqa faoliyatida albatta standart vaziyatlarda, ya'ni o'sha sportchi tushib qolishi mumkin bo'lgan vaziyatlarga aynan o'sha vaziyatlarga tayyorlanish. Shu bilan birgalikda oxirgi ilmiy tadqiqotlarni tekshirib ko'rganimizda maxsus trenajyorlar yoki maxsus uskunalar orqali koordinatsion qobiliyatni rivojlantirish olimlar nazaridan birozgina chetda qolganligi sababli ushbu mavzuni olishga harakat qildik. Demak, ushbu mavzu bo'yicha tadqiqotlar olib borildi va himoya qilindi, to'g'rimi? Albatta, tadqiqotlar olib borildi va O'zbekiston Davlat Jismoniy Tarbiya Sport Universiteti rahbariyati qo'llab-quvvatlaganligi sababli 3-iyun kuni himoya bo'lib o'tdi. Yaxshi, himoya qilib o'tgandan so'ng ushbu sizning mavzuingiz bo'yicha universitetda talabalar o'rtasida qaysidir ma'noda taqdimot o'tkazildimi, natijadorlik qanaqa o'zini ko'rsatdi? Mavzuyimiz yuzasidan biz respublika ixtisoslashtirilgan olimpiya zaxira maktab internati va Chirchiq olimpiya zaxira maktab internati tadqiqot obyekti sifatida foydalanildi. Bunda albatta u yerda tayyorlanayotgan malakali erkin kurashchilar hamda O'zbekiston Davlat Jismoniy Tarbiya Sport Universiteti erkin kurashish mutaxassisligi tahsil olayotgan talabalar o'rtasida tadqiqotlar olib borildi. Tadqiqotlarimiz davomida o'sha jismoniy imkoniyatlari va vazni, sport natijalari bir-biriga yaqin bo'lgan sportchilar saralab olindi va ushbu mashqlar davomida sportchilarning va ularning murabbiylarini ham fikrini o'rganish maqsadida so'rovnomalar o'tkazilib kelindi. Sarvar aka, bilamizki, nazariy ishlanmalar o'ta muhim, lekin amaliyotchi mutaxassislar tomonidan ham ular qabul qilinishi kerak. Aynan sizning ishlanmangizni nazariyotchilar, amaliyotchilar qanday qabul qilib olishdi? Albatta, bu ilmiy tadqiqotlarni olib borish jarayonida biz o'sha sport kurashlari assotsiatsiyasi hamda o'sha O'zbekiston erkin kurash bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi yetim mutaxassislari bilan ishlar olib bordik. Ular tomonidan berilgan ko'rsatilgan maslahatlar, kamchiliklar o'z vaqtida to'g'rilandi va biz bu narsani amaliyotga joriy qilishga harakat qildik. Yaqin muddatda qancha vaqtda sizlar ushbu nazariy ishlanmalarni amaliyotga joriy etishni boshlaysizlar? Albatta, hozirgi kunda ushbu tadqiqotlarimizni davom ettirish maqsadida biz nafaqat erkin kurash sport turida, shu bilan birgalikda kurash turlarida, mana kuni kecha chiqqan prezidentimizning kurash to'g'risidagi qarorlaridan kelib chiqqan dzyudo kurash, belbog'li kurash va sambo kurashlarida joriy qilish ishlari hozir olib borilyapti. Shu bilan birgalikda kurash turlarida emas, boshqa sport turlarida, ya'ni gimnastika, og'ir atletika, shu bilan birgalikda maxsus uskunamizni kuch tuzilmalari, ya'ni o'sha tog'li hududlarda yoki bo'lmasa murakkab vaziyatlarda xizmat vazifasini bajarayotgan kuch tuzilmalarida ham joriy qilishga harakat qilyapti. Shu maqsadda Chirchiq oliy tank qo'mondonlik bilim yurti rahbariyati bilan birgalikda memorandum imzolandi va hozirda o'sha kursantlarni dastlabki tahlil natijalarini olib borish jarayonidamiz.
Sarvar aka, bilamiz ki har bir sport turi takomillashuvida nazariy ishlanmalar o'ta muhim. Ammo nazariy ishlanmalarni amaliyotchi mutaxassislar tomonidan qabul qilinishi ham bor. Bu borada sizning ishlanmangiz amaliyotchi mutaxassislar tomonidan qanday qabul qilindi? Albatta, olingan tadqiqot natijalari qachonki natijadorligi oshishi mumkin, albatta buni amaliyotda qo'llay bilsak. Shu bilan birgalikda Chirchiq ixtisoslashtirilgan olimpiya zaxiralari va respublika olimpiya ixtisoslashtirilgan maktab internatidan tashqari sport kurashlari assotsiatsiyasiga qarashli O'zbekiston erkin kurash va ayollar kurash terma jamoasida ham bu tadqiqotlar olib borildi va muhokama qilindi va soha mutaxassislari tomonidan kerakli maslahatlar va yo'nalishlar o'z vaqtida ko'rsatib borildi. Sarvar aka, tushunishimcha sizning ishlamangiz bu ikki qismga bo'lingan, gilamda ishlanadigan va maxsus uskunalarda ishlanadigan, adashmasam to'g'rimi? Albatta, biz bir yillik o'sha mashg'ulot jarayonini oladigan bo'lsak 52 haftadan iborat bo'lib, faqatgina uskuna bilan bog'lanib qolmasdan o'sha kurashchilarning koordinatsion qobiliyatini rivojlantirish va o'sha texnik taktik harakatlari samaradorligini oshirish bo'yicha kurash gilamida bajarsa bo'ladigan maxsus mashqlarni ishlab chiqishga harakat qildik. Albatta, bu maxsus mashqlar musobaqa faoliyatida standart vaziyatlarga sportchini tayyorlay olishga ishonamiz va bu albatta olingan natijalarda, raqamlarda bu isbotini topdi deb o'ylaymiz. Umuman hozirgi ilmiy tadqiqotingiz himoya qilindi, shundaymi? Albatta, 2020 yil 3-iyun kuni himoya qildik. Demak, Sarvar aka, bizning teletomoshabinlarimiz uchun aynan sportchilarning glamda bajarishi mumkin bo'lgan mashqlar jamlanmasidan bir ikkita namoyish qilib bersangiz va tahlil qilib bersangiz nima dedingiz? Albatta, bu tadqiqotlarimiz olib borish jarayonida kurash gilamida koordinatsion qobiliyatlarni rivojlantirish va texnik taktik harakatlarni samaradorligini oshirishga yo'naltirilgan 50 dan ziyod mashqlarimiz orasidan aynan 12 ta mashq saralab olindi. Hozirda ko'rsatilgan vaziyatda ba'zi bir mashqlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Birinchi mashqimiz, demak, sportchilar uzoq qo'lni ushlab bir oyoqda turadi. Bunda murabbiyning ishorasi bo'lishi bilan bu yerda kurash jarayoni boshlanadi. Albatta, bu vaziyatda biz sportchilarimiz birinchi vaziyatda koordinatsion qobiliyatni rivojlantirish bilan birgalikda sportchini eshitish qobiliyati, uni tashqi muhitga bo'lgan munosabatini bildiradi. Albatta, bu bitta oyoqda turgan tayanch harakat apparatida turgan oyog'ini va uni jismoniy sifatlarini namoyon qiladi. Albatta, bu mashqlarimiz o'sha musobaqa faoliyatini va o'sha boshqa chet davlatlarni mashg'ulot jarayonlarini ko'rganim tahlilini shuni ko'rsatdiki, bu mashqlarimizda albatta shunga o'xshash mashqlar bo'lgan. Biz bu bilan tubdan yangilik yaratdik degan fikrdan yuroqmiz. Albatta, bu mashqlarimiz biz dissertatsiya ishimizda, tadqiqotimizda me'yorlarni ishlab chiqdik va malakali erkin kurashlarda qo'llash metodikasini ishlab chiqishga harakat qildik. Ushbu mashqimizda ham qo'llar boshidan ushlab turib, bitta oyoqda turadi. Bunda sportchi ham o'sha murabbiyning ko'rsatmasi bilan yana o'sha jarayon boshlanishga harakat qiladi. Bunda albatta sportchilar dastlab o'ng oyoqlarini va chap oyoqlarini almashtirib, ikkala oyoqda ham harakat qilib ko'rishadi. Albatta, ushbu jarayonda ham sportchilarimiz dastlabki o'sha hujumni qabul qiluvchi sportchimiz bir oyog'ini raqibiga berib turadi va ko'rsatma bo'lishi bilan xuddi shu jarayonda kurash jarayoni boshlanadi. Bunda albatta bitta oyoqda turgan sportchimizga bir muncha qiyinroq. Albatta, mashg'ulotlarda buni rivojlantirsak, bu mashqlarni rivojlantirsak, albatta musobaqa faoliyatida asqotadi deb o'ylaymiz. Sarvar aka, mana mashg'ulot jarayonida kuzatdikki, bolalarning qo'llari ham kelib qolganda, ancha usullarni yaxshi bajarishyapti. Bu anchadan beri ushbu tadqiqot ustida ish olib borilyapti nazarimda. Albatta, bu tadqiqotlarimiz 3 yil davomida kurash gilamida va o'sha boshqa tashkilotlarda olib borilmoqda. Demak, uzoq yillik mehnat o'ziga xos moddiy rag'batni ham talab etadi. Umuman ushbu izlanishlarda qaysi tashkilotlar tomon birgalikda hamkorlikda olib bordingiz ishlarni? Albatta, bu biz tomonimizdan yaratilgan, ixtiro qilingan sport uskunamiz va o'sha mahsulotlarimizni albatta uni mualliflik huquqi shu bilan birgalikda ya'ni o'sha gold standart, ya'ni muvofiqlashtirish sertifikati,
yana sport inventarlarini kimya mexanikaviy tekshirish ilmiy laboratoriyalardan o'tkazildi. Albatta bundan maqsad o'sha bu yaratilgan texnologiyamizni nafaqat biz o'z erkin kurash sporti, boshqa kurash turlariga, boshqa sohalarda joriy qilish maqsadida o'z brendimizni ishlab chiqishga harakat qilyapmiz. Albatta bu sarf xarajatlari O'zbekiston Davlat Sport sport universiteti innovatsion fond tomonidan to'liq qoplab berildi. Demak, Sarvar aka, bu hali ishlanma yakuniga yetmagan, nazarimda davom ettiriladi. Albatta, bu ishlar davom etish jarayonida, hozirgi kunda o'sha boshda aytganimdek, kurash turlarida va o'sha kuch tuzilmalari bilan birga hamkorlikda yanada takomillashtirish va amaliyotga joriy qilish harakatidamiz. Rahmat Sarvar aka, bu boradagi ishlaringizga omad tilaymiz. Qadrli teletomoshabinlar, siz ushbu ko'rsatuvimizda erkin kurash turida amalga oshirilayotgan nazariy ishlanmalar xususida tanishdingiz. E'tiborli bo'ling, keyingi dasturlarimizda biz boshqa sport turida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlar xususida xabar beramiz. Demak, ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Ва нихоят да фойда.